Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Xamarakulov Mirolim. Siz Uzbom TV kanalidan tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, bugungi videorolikimiz bizlarga sochli, moshli videorolik chiqarishda davom etamiz. Hozir internet tarmoqlarida hype bo'layotgan mavzulardan bittasi bu 2,5 million oylik bilan 5 ta farzandi bor oilani tebratsa bo'ladimi? Ya'ni qora qozonni qaynatsa bo'ladimi degan. Hozir biz ko'chaga chiqib shularda apros qilmoqchimiz. Ba'zilar rozi bo'lyapti, 2,5 million bilan yashasa bo'ladi deb, ba'zilar esa 2,5 million bu kopeyka deyishgan odamlar ham bo'lyapti. Albatta biz положительный va отрицательный odzivlarni chiqarishga harakat qilamiz, politsiyaga aralashmagan holda va shu orada biz yaqinda bir videorolik chiqargan edik, 100 ming so'm bilan, ya'ni 1000 rubl bilan bir hafta yashasa bo'ladimi deb. No, bitta xotinga bo'lar ekan. Agarda siz 5-6 ta odam bo'lsangiz, конечно, bo'lmaydi. Xuddi shunday azizlar, bemalol joylashib o'tiring. Agar men sizlarda hech kiminglarni 2,5 million so'm bilan umringlarni oxirigacha yashaylar demoqchi emasman. Har doim izlaning, omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi kommentariyada soqqani bosing. 2,5 million so'm oylik 5 ta farzandi bor oilani tebrata oladimi? Yetadi. Yetkazsa bo'ladi. Yetkazsa bo'ladi. Va savol javob qilmoqchimiz. Shu xalqdan 2,5 million so'm oylik hozirgi kunda o'rta oila bo'ladi va 5 ta farzand tebrata oladi degan gaplar tarqalmoqda. Shunga sizni ham fikringizni bilmoqchi edik. Uni ishlatishga ham bog'liqda. Lekin 5 ta farzandi o'qishi, kiyim-kechagiga yetkazsa bo'ladi. Endi sabr qilsa, ular farzandi o'ziga ham rizqi yana boshqa joydan harakat qilsa ham bo'ladi. Lekin yetkazsa bo'ladi albatta. Yetkazsa bo'ladi. Rahmat sizga kattakon, sog' bo'ling. 2,5 million so'm oylik 5 ta farzandi bor oilani tebrata oladimi? Yo'q. Yo'q, tebrata olmaydi. Rahmat sizga kattakon. Qisqa savolimiz bo'ladi va ha yoki yo'q degan savolga biz javob olmoqchimiz. Hozir internet tarmog'ida bir mavzu ketyapti. 2,5 million so'm bilan bir oylik maosh bilan 5 ta farzandi bor oilani tebratsa bo'ladimi degan sizning fikringiz? Bo'ladi. 2,5 million so'm bilan bo'ladi. Keyin bo'ladi. Siz rozisiz shunday? Roziman. Rahmat sizga kattakon, sog' bo'ling, salomat bo'ling. 2,5 million so'm oylik bilan bir oilani tebratsa bo'ladimi? 2,5 million. 2,5 million 5 ta farzandi bor oilani tebratsa bo'ladimi? Hozir kecha kunduzda albatta pul mablag'i nima desam, anchada baland ko'rinsa-da, o'sha oila muhitdan chiqqan holda uni ta'minlay olmaydi. Sabab nimada? 5 farzand. 5 farzand o'ylangki, hammasi o'quvchi. Hozir kecha kunduzda o'quvchilarimizga, masalan, men ona sifatida mana nabiralarim, bolalarim maktabni tugatgan-u, nabiralarni masalan bog'chaga, maktabga joylashtirish kerak. Hozir kecha kunduzda har bir bolani o'quv masalan programmaga asosan har bir o'quv qurolnomasini unga olib berishimiz lozim. Ya'ni uni ilm bilimini chuqur egallashi uchun. O'quv markazlariga borish uchun ham kuniga masalan 5 mingdan bo'lsa, bir oyda 150 ming bo'ladi. Bitta farzand. Bitta farzandga. Agar 5 ta farzandingiz ham maktabga borsa, endi o'ylang, 5 ta farzandga 150 mingdan 1,5 million. 1,5 million. Farzandlarni o'ziga ketyapti-da endi. Hali maktabni o'zida. Hali kiyim-kechagini qo'yib turing. Oziq-ovqatini qo'yib turing. Lekin shunday oilalar bor, albatta. Men o'z oilamdan kelib chiqqan holda aytmoqchiman. Men Navoiy viloyati Qiziltepa tumani Bo'ston fuqarolar yig'ini Gumbaz mahallasida tug'ilib o'sgan Noila Bomurodova Gabulayevna. Hozir kecha kunduzda to'g'ri, ish bor joyda kamchilik bor, rahbariyatimiz, ma'muriyatimiz, ayniqsa jonkuyar fidoyi prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev hozir kecha kunduzda bu borada katta ishlarga bosh-qosh bo'lib kelmoqdalar. Bu bilan tadbirkor ishbilarmon Liberal Demokratik partiyasining olib borayotgan ish dasturlarida har bir insonni ish bilan, uy bilan ta'minlamoqdalar. Mana har bir tadbirkorni olib borayotgan, masalan, kafe barlarni olsangiz, bir kunda ertalab soat 8 da boradi, 6 ga qaytadi. 60 ming oylik oladi, maosh. 60 ming. Endi bir kunda, bir oyda 1 million 800 ta bo'ladi. Endi o'ylang, oddiy bir pensiyaga chiqqan qari onasi borib, o'sha idish-tovoq yuvib 1 million 800 ta pul olib qaytadi. Bu bilan birga qo'li urilganni og'zi uriladi deb, albatta ertalabki, tushlik, kechki oqshom ovqatlanish bilan o'sha tadbirkor ishbilarmon oila muhitini ko'zlagan maqsadda unga o'sha ozgina bo'lsa-da o'sha yerdan uyiga
oila muhitini poydevorini mustahkam qurish uchun unga o'shalar pishirilgan taomdan ham berib yuboradi. Bu ham oilani kim o'sha nima deydi, ubitkaga tushmasligi uchun. Lekin bolalar mana kelini, o'g'li ishlaydi. Masalan, bitta kelini bor, bitta o'g'li bor. Eri xotin. Masalan, oddiy bir pensioner bo'lsa, masalan, uylanki, otasi 600 ming pensiya oladi. Onasi boring, mayli u ham 600 ming pensiya olsin, oddiy bir ishchi. 1 million 200 ta bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Kelini masalan uy bekasi bo'lishi mumkin, bolalariga qaraydi. Nafaqa olmaydi, moddiy yordam olmaydi. Masalan, endi hamma ham o'qimishli bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? Ish bor joyda kamchilik bor, kimdandir yaxshidan yomon tug'iladi, yomondan yaxshi tug'iladi. O'sha insonning farzandi boring oddiy ishchi. Nardikor deylik. Bir kunda masalan endi 10 ming demaymiz, baribir o'sha 30 ming topdi deylik. 30 ming topsa 1,5 million pul topadi. Endi oyida, endi 1 million 200 tayu, yanki 1,5 million, jami 2 million 800 ta bo'ldi. Endi o'sha oila muhitdan chiqqan holda keksa onaxon, meni oilam juda ham kundan kunga so'nib boryapti. Farzandimning hayoti buzilmasin, bolalarimiz och qolmasin, hech kimdan kam bo'lmasin deb idish saboq yurishga majbur bo'ladi. U boring mana endi 1 million 800 ta oylik olib keladi. Endi o'ylabsizki 3 million yanki o'sha 800 jami 5 milliondan oshib ketdi. Lekin joyi kelganda gaz, svet, soliq kelganda ubitkaga tushib ketadi. Hech kimniki yetmay qolishi mumkin-da. Lekin bolalarni kiyintirishga ayrim oilalarda borganingizda, maktabga borganingizda o'quvchilardan so'rasangiz, oyim daftar olib bermadi, oyim ruchka olib bermadi, men foydalana olmadim, o'qishga juda ham chanqoqman, lekin o'sha narsani ola olmayapman degan tushunchamalchiliklar bo'ladi. Men bu bilan demoqchimanki, hozirgacha kunduzda har bir insonni qanchalik mehnat qilmasin, baribir oilamizga o'sha narsa yetmaydi. Bu bilan deganim, o'sha oylik maoshini juda ham baland saviyada ko'rsakda, masalan mana 1 million emas, masalan oddiy bir supuruvchini olsangiz, mana shu yerda supuruvchilarni 1,5 million oylik oladi. Lekin 1,5 million oylik olsa-da, o'sha er xotin shu yerda supuruvchi bo'lib ishlasa, значит 3 million oladi. Boring, hozirgacha kunduzda oilada bitta ikkita farzand tug'iladi. Lekin bog'chaga borishga, nimaga bog'chaga bormadi, nimaga maktabga bormadi desangiz, oyog'ida kiyimi yo'q, olib bera olmadim, gaz to'layman, svet to'layman, shu uchun olib bera olmadim deydi. Endi mana oldingi bizni vaqtimizda, sovet sotsializm davrida, endi biz o'nib o'sib ulg'ayganmiz, 10 so'm pul olar edik, oylik maoshimiz oddiy bir o'borchisi bo'lsak 50 so'm pul olar edik. Lekin bolalarimizga maktab qurollari, o'quv qurollari bepul edi. Davlat tomonidan berilar edi. Hozirgacha kunda hamma narsa pul bilan o'lchanyapti. Men demoqchimanki, shu sabab ham shu bolalarimizni ilm bilimi bo'lsa-da, o'sha qanchalik bilimi bo'lsa ham ota-onani yetishmovchiligi uchun o'sha fandan, o'sha o'zini orzusidan voz kechyaptimi deb o'ylayman. Yana bu xalqimizga havola. Lekin mana kontrakt, super kontrakt. Endi yana bir narsani ta'kidlamoqchiman. O'quvchi, student talabalarimiz oliygohga keladi. O'qishga kiradi. Lekin o'qishga kirgandan keyin kontrakt deydi. 1 oy, 2 oy, 3 oy o'qiydi, 3 oydan keyin kontrakt to'lash kerak. Super kontrakt to'lash kerak. U to'la olmaydi. To'la olmagandan keyin dekan tarafdan o'qishdan haydaladi. Keyin nima bo'ladi? O'qish jarayonida o'sha o'quvchini joyi bo'sh qoladi. O'rin to'ldirish bilan o'quvchi qabul qilinadi. Lekin u inson, o'sha bolani bilim saviyasi bormi? Yo'q. Yo'q, hech kim bilmaydi. Uni bilmaydi, lekin o'rin to'ldirish bilan olinadi. Meni noto'g'ri tushunmanglar, Yoshlar ittifoqi kuch adolatda bunda meni o'zim yaktalik bilan ovoz berganman. Albatta, qo'lni qo'lga beramiz. Milliy tiklanish, bu butun dunyoda do'stlashamiz. Tadbirkor ishbilarmonga suyanib, tayanib, nuroniy jamg'armasiga suyanib, tayanib ish olib borsak-da, prezidentimiz qaroriga bo'ysunmog'imiz lozim. Shuni demoqchimanki, mana shu tadbirkor ayrim inson, o'ziga to'q inson oilalar mendan noto'g'ri tushunmasin, men to'g'ri haqiqatni aytyapman. Ayrim bolalarimizni bilimi yo'q. Ota-onasini puliga o'qiyapti. Chunki ota-ona keltiradi-yu, o'sha kontrakt, super kontraktni, shunday kontraktni keltiradi-yu, va qancha to'lash kerak. Bu to'la olmadi, shuni o'rniga. Meni bolamni qo'y, mashinani kalitini ol, kapteva. Qo'liga beradi,
kontraktni 1 yilligini to'lab qoladi. Masalan, yuridik universitetga ham tashmaydim. O'z o'ylang, inson hayotiga nuqta qo'ysa, bu shifokorni aybi sanaladi. Lekin yurist xatolikka yo'l qo'ysa, vijdon qiynaladi. Yurtboshi xatolikka yo'l qo'ysa, yurt vayronaga aylanadi. Nima uchun deyk? Mana shu bizga mustaqil davlatni barpo etib ketgan Islom Abdug'aniyevich Karimovni olib borgan har bir dasturlarda baribir aybsiz parvardigor, lekin ayblari bor. Nimaga deng? Mana biz sovet sotsializm davrida o'sib ulg'ayganmiz. Lekin maktabni oltin medalda tugatganmiz. Lekin ota-onamizni yo'l yo'rig'idan yurganimiz uchun oddiy bir kolxozchi, sog'uvchi bo'lganmiz. Lekin bizni davrimizda kelib viloyatlarda yo'q edi o'qish. Mana shu yerda o'qir edi, 15 dan 30 dan bilan kelib ketar edi. Yana stipendiya ham olar edi. Yana o'sha ota-onaga berdan tug'ilgan kuniga hammasiga olib borardi. Hozir talabalar shuni uddalay oladimi? Men o'z ko'zim bilan ko'rganman. Navoiy Alisher biblioteka yonida o'tirganimda Andijon viloyatida tug'ilib o'sgan E'zoza 3-kurs talabasi. Ota-onasi ovqat keltirmagan, holidan xabar olmagan oddiy bir insonni farzandi ekan. O'z jonimga qasd qilaman. Men bugun o'qish 3-kursman, lekin meni ota-onam so'ramayapti. Kvartiramni qanday to'layman? Men kontragimni qanday to'layman? Bu dunyoda yashashni istamayman degan fikrlashuv bo'ldi. Men o'sha yerda o'tirib, o'sha Alisher Navoiy biblioteka yonidan o'tib ketayotgan bir ayolni to'xtatdim. Bolam menga qarab yuborgan. Sen o'qituvchimi? Ha, o'qituvchi. Mana bu bola, qiz bola E'zoza ekan, Andijondan ekan. 3-kurs talabasi. Hech kim so'roqlab kelmabdi. Bir haftadan bo'lsa onasi qo'ng'irog'ini olmas ekan. O'zini o'ldiraman deyapti. Sabab bormi unda? Yo biron nimadan qiynalganmi? Ustozi so'radi undan. Uni nimasida dars tayyorlamas ekan, boshqa bo'limda, boshqa nimasida tayyorlanar ekan. Shunda o'quv qurolim yo'q, qiynalib ketdim. Ota-onam o'qishga qo'ydi-yu, kontraktda juda ham qiynaldim deyapti. Shunda men unga aytdim, kontrakt, super kontrakt, mana korrupsiyaga qarshi ish olib borilmoqda. Mana meditsinada ham, mana demokratik partiyalar katta ish olib boryapti. Shu orada partiya tomonlama savollar bo'ldi. Hozir sizni mavzudan uzoqlashmaylik-da. 2,5 million so'm hozirda kamlik qiladi. Kamlik qiladi. Mana endi men o'zim oilamdan kelib chiqay, 220 ming pensiya olaman. 220 ming. Aha. 200. Albatta, bu pensiya eng kamda 17 yil stajim bor. 17 yil stajim bor, paxta terganman. Sog'uvchi bo'lganman, lekin o'sha tekshirib chiqqanlarida aytayaptilar-ku, oldingi nima bilan hozirgi to'g'ri kelmaydi. Shuni nima qiladi. Lekin men demoqchimanki, nima bo'lganda ham pul topiladi. Mol dunyo topiladi. Mansab topiladi. Lekin obro' e'tibor topilmaydi. Mehr, muhabbat topilmaydi. Agarki o'sha 2,5 millionni tejamkorlik bilan oila muhitdan kelishgan holda ish olib borsa, masalan, kiyim ustuvoshlarini tejab, yaxshilab yuvib, dazmollashib, o'sha maktabga ham borganda bolam o'quv qurolingni asragin, ehtiyot bo'lgin degan maqsadda ertalab turganda bolaga masalan nonushtasini vaqtiga tayyorlasa, tushlikni vaqtiga uyda tayyorlab bersa, kelganida bolam mana bunday chiqim bo'lmasin degan bo'lsa agar 2,5 million bilan oilani tebratish mumkin. Nechta bolani ham tarbiyalash. Rahmat. Sizlarga ham katta rahmat. Mana kelayotgan qo'mishchilarimizni kasb bayrami hamda mana shu Sharof Rashidovni biz o'sha davrda voyaga yetganimiz uchun eslamay qolmaymiz. Shu uchun bu kishi qalbimizda abadiy mangu barhayot. Birinchi prezidentimizning ustozlari sanaladilar. Islom Abdug'aniyevich Karimov ham qalbimizda abadiy mangu barhayot. Mana shu qo'mishchilarning kasb bayrami bilan kelajak porloq yoshlarga, televideniya ijodkorlariga hamda deputatlar saylovi bizga haqiqiy odil sud ijrochisi deputatlar saylanishini, har bir insonni uy bilan, ish bilan ta'minlash bilan prezidentimizga sodiq farzand, vatanga sodiq farzand bo'lib yetishlarini so'rayman. Hamda to'g'ri yaqinlashib kelayotgan yangi yil barchaga omad, baxt, quvonch kelsin. Eski yilda ushalmagan orzularimiz ushalsin, kattalar uddalay olmagan ishni bizni yoshlarimiz uddalab kelmoqda. Yoshlarga ishonchimiz katta, umid bog'laymizki, albatta kelajakda O'zbekiston ravnaqi bundan-da chiroyiga chiroy, bog'roq,
charog'on bo'lishi bilan butun dunyo do'stlashib, Shavkat Mirziyoyev Miramonovichga sog'lik, omonlik tilayman. Albatta 3 yil mobaynida shunchalik O'zbekistonni ko'tarib yubordilar, obro'yi butun dunyoga taraldi. Baxtimizga sog' omon bo'linglar, aziz yoshlar. Kelayotgan yangi yilingiz bilan, yangi yil omad, baxt, quvonch olib kelsin. Teledastur ijodkorlariga butun O'zbekiston xalqi nomidan, Navoiy yoshlari, Navoiy xalqi nomidan kam ta'minlangan yetim yesir, beva-bechora, uy-gadoy, non-gadoy, musofir yurtdan kelgan xalqni salomin, kalomin qabul ayla, aziz yoshlarim. Vaqtimizga sog' omon bo'lgin, go'zal bo'lmish O'zbekiston. Sensan bizning baxtimiz, iqbolimiz, go'zal charog'on. Bunchalar bejirim bo'lmasang, aziz o'g'lonim. Seni vatan kutajak, sen mard jasur o'g'lon, o'zbek o'g'lonisan. Ona vatanim kutajak seni. Sensan nurli charog'on, go'zal O'zbekiston. Rahmat kattakon, sog' bo'ling. Xayr. Shunaqa azizlar, juda ham вообще zo'r suhbat oldi. Azizlar, mana ko'rib turganingizdek, video rolikimiz ham o'z yakuniga yetdi. O'ylayman sizlarga yoqdi. Albatta biz harakat qildik xalqni fikrini bilishga. Ko'p odamlar norozi, ko'p odamlar rozi va shu orada men shu onaxonning gapini qo'yishimga sabab video rolikimizda u onaxon juda ham mantiqiy gaplar gapirdi va eski insonligi bilindi, SSR paytida o'sganligi. Shuning uchun men shu insonni qo'yib video rolikimni yakunlashga harakat qildim. Nimaga? Hozirgi kunda 10 ta odamning fikridan ko'ra bitta odamning ma'noli fikri menimcha hammamizga yetarli deb o'ylayman. Albatta ko'rib siz ozgina bo'lsa ham yoshligingizni yo bo'lmasa foydali bir fikrlarga ega bo'ldingiz deb o'ylayman. Kanalimizga obuna bo'ling va video rolik ostiga like bosing. Instagram tarmog'im sizlar uchun bemalol o'tib obuna bo'lishingiz mumkin. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling. It's about sense,